Bugun maktabgacha ta'lim tashkilotlarida bolalarga tarbiya bilan bir vaqtning o'zida ta'lim ham berilmoqda. Shu bois bolalar bog'chada yo'q o'qish va yozishni, bir qator xorijiy tillarni o'rganishyapti. Farzandlardagi bunday o'zgarishlarni ko'rgan ota-onalar esa mazkur sohani rivojlantirish bilan bog'liq olib borilayotgan sa'y-harakatlardan minnatdorchilik hissini tuymoqda. Muxbirimiz Toshkent viloyatida yangidan ish boshlagan maktabgacha ta'lim tashkiloti misolida mavzuni davom ettiradi. Toshkent viloyati Yangiyo'l tumanidagi Qovunchi mahallasida bu paytgacha bolalar bog'chasi mavjud bo'lmagan. Yosh onalar farzandlarini tuman markazi yoki qo'shni mahallaga olib borishi uchun ko'p vaqt sarflar edi. Tadbirkor tashabbusi bilan mazkur mahallada xonadon bog'chasi ish boshladi va maktabgacha ta'lim yoshidagi bolalarni muassasaga qamrash ko'rsatkichi ortdi. Xonadon bog'chasida bolalar o'zini xuddi oilasi bag'ridagidek his etadi. Yozgi va qishki o'yin maydonchalari, shinam yotoqxona, mashg'ulot o'tash uchun ajratilgan zal, xullas, barchasi belgilangan talablar me'yorlariga to'la mos keladi. Shuningdek, muassasada odatiy tarbiya metodlaridan tashqari bir necha xorijiy tillar ham o'rgatiladi. Bu maktabgacha ta'lim muassasasini olishdan oldin biz hududni o'rganib chiqdik. Bizani eski Qovunchi hududimizda bog'cha yo'q edi. Birinchi bog'cha bizaniki bo'ldi. İş boshlashimizdan oldin ota-onalar bilan maslahatlashib, mahalladagilar bilan hokimiyatdan maslahatlashib, keyin ish boshladik. Hamma narsa pulga bog'liq emas. Avvalambor elimizga, yurtimizga, mana shu Qovunchi qishlog'imizga xizmat qilganimizdan, mana shu xizmat ko'rsatish joyini ochganimizdan juda ham xursandmiz. Mana shu mahallamizda yashovchi 5 ta ayolni ishga qabul qildik, ish bilan ta'minladik ularni ham. Va bolajonlarimizga qo'limizdan kelgancha yaxshi sharoit yaratishga harakat qildik. Mahallamizda xursandmiz ochilgani uchun bolalarim kelishyapti. Yaxshi pitaniyalari ham, joyi, sharoiti. Rus tili, ingliz tilini o'rganishyapti, ruscha gapiryapti o'g'lim 4 yosh. Yaxshi. Aytish joizki, maktabgacha ta'lim tashkiloti faoliyatini muvofiqlashtirish, yangilarini bunyod etish hamda 3-7 yoshdagi bolalarni muassasalarga qamrab olish ko'rsatkichini oshirish bo'yicha bevosita davlat rahbari tomonidan ko'pgina sa'y-harakatlar olib borildi. Ayniqsa ularga berilayotgan bir qator imkoniyatlar va imtiyozlar sohada salmoqli natijalarga erishishga xizmat qildi.